Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar hozir Magazin Tech Mobile'ni kuzatib boryapsizlar. Bugun juma, barchangizga juma muborak bo'lsin. Do'stlar, ko'pchiliklar Telegram kanalimizni so'ragandi. Kommentariyada birinchi qatorda Telegram kanalimiz qoldiramiz. Mana shu ko'rib turgan telefonlarni xarakteristikasini, operativka va xotirasini, narxlarini bemalol Telegram kanalimizga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Undan tashqari ko'pchiliklar ketishyapti, bilet ham so'ragandi, aviakassa yani xizmatlari ham bor. Do'stlar, sizlarga bilet kerak bo'lsa, mana shu ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga sotiladi va obratnaga boshqa davlatlardan Rossiya davlatiga kelmoqchi bo'lsangizlar ham bilet sotiladi. Mana shu ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol chiqishlaringiz mumkin. Undan tashqari ko'p telefonlarimiz arzonlashgan, narxlari arzon bo'lgan. Telegram kanaliga o'tsangizlar, narxlarni bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Va undan tashqari ko'rib turibsizlar, akalar telefon olishyapti. Do'stlar, sizlar ham kelingizlar, arzon va qulay narxda telefon va bilet xarid qilishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefon nomerlar, savollar bo'lsa, mana shu ko'rib turilgan telefon nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin.